Shunaqa baholi joyga bitta layk bosib qo'ying, jigar. Tayyor 5 sotuvli yer maydonimiz. Faqat shu yo'li bilan kirib kelinadi. Sizlarga mana shu joyimizni bir sotiga 7,5 ming dollar. 7,5 ming. Umumiy hisobda 37 500 bo'ladi. Yana kelishtirib beriladi. Bemalol savdosini qilsangiz bo'ladi. Bu joyimizni notariusga tayyor holatda turibdi. Toshkent tumani, General, shundoq Kultepa, Navoiyni arkasidan o'tganinglarda yo'lni yuzida joylashgan, hamma transportdan yuradi. Shu joyimizni baraka qilib yuborsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, uchastka quringlar, quruvchi akalar arzonchi variantdan. Yo'q bo'lmasam dala ho'li yoki ferma qilsanglar ham bo'ladi, kichikroq. Ani miyani dam oltirish uchun uchta to'rtta qo'y qo'zilarni tashlab qo'yib, ermak qilib o'tirsanglar bo'ladi. Shunaqa joylar qo'ygan edim, ko'pi sotilib ketdi. Bu ham sizga nasib qilsin, jigar. Shu ozgincha захват joyi bor. Dokumentdan tashqari, shu 5 sotidan tashqari ozgincha захват i bor. Layk bosib, обязательно kanalga obuna bo'lib ketish esdan chiqmasin. Shunaqa joylarni o'tkazib yubormasligingiz uchun, jigar.